Yana çatak terdim. Tez kaçay. Iş oldu. Yamanda kvaran çurun bu. Çatak optu. Bay, sizlarning mehmon kutish usullari o'zgacha ha? Oy, Qazi begim, bu kavani bana ip keldilimi? Albatta, chiroyli Aliya og'chiga sovuq qilaman-da. Rahmat begim. Biz cho'qim so'g'imizni qaytiramiz. Qaytirmasanlarmi bo'ladi? Faqat Amina amonatlik bo'lsa bo'ldi. Bu ish nihoyatda tez begim. O ishni bitiralasan, sana in'om beraman. Amina. Bayxo'jam. Amina. Tillalarni qaytiradigan vaqt bo'ldi. Hammasi 30 tilla. Bayxo'jam, buncha vala ko'p tillalarni men qaytirib olamayman. Bölüp qaytırsam bo'lamdi. Bölüp? Bo'lmaydi. Hozirda hammasini qaytirasiz. Bo'lmasa, men uyingiz bilan dukuningizni elib olaman. Uyimizni elivasla. Biz ko'chada turamizmi? Bayxo'jam, o'tinib qalay. Uyimizni elivamizlar. Uning bilan karim yo'q. Men qarshi qilib keldim. Ammo bir amalim bor. Nima amal? Siz Qazi begimga yaqin bo'lsangizlar, tillarni. Men hergizmi Qazi begimga yaqin bo'lmayman. Unda 3 kun vaqt berman. 30 tillarni tayyor qilam. Buni cho'qim Qazi begim uygatgan. Amina acha, oldirmay turing. Biz amal topamiz. Sadriddin aka, endi qanday qilamiz? Munda qilayli. Biz uning qarzini qaytirib etsak, u uyini tortib ololmaydi. Unda qilsak bo'lmaydi. Men hilmi sizlarga nurg'un avorchilik tepib berdim. Nasriddin aka, endi qanday qilamiz? Tapdim. Bek chiroyliqkan. Shundaq. Rahmat sizga Banxo'jayin. Biz tezla qaytirib beramiz. Oldirmanglar, ammo diqqat qilinglar. Bo'ladi, diqqat qilamiz. Sizning savdo qilishingizga daxl qilmaymiz. Keldi. Tez beringlar, daxl qilmanglar, ha? Bo'ladi. Rahmat sizga. Yuring. Yaxshi. Qarslar. Aliyacha. Ner tursizlar? Gap bo'lsa yaqin kelmay, oshada turib da'varsizlar. Nima ish tez deysizlar? Qarasizlar, bundan nima degan o'xshigan? Tayyorlanib bo'ldingizmi? Boshlaylik. Bundan qarasizlar, nima degan chiroyli pishqan, shundaqmi? Qazi begim sovg'a qilgan narsalar haqiqatan chiroyli ekan. Nasıl chiroyli ekan? Shunda Qazi begim bak sexiy. Apam chaqam yaxshi ko'radi. To'xta. Aliya yanga tinchlikmi? Bu narsani nerdan topding? O'g'irlamagan-sizlar? Buni Qazi begim sovg'a qilgan. Buni Qazi begim Amina achamni amriga elish uchun alayda sovg'a qilgan. Bu ishda Bayxo'jamning yordamimi bor tehi. Boy. Bo'la emas. Bundan keyin sizlar Qazi begimning qushnochimi Amina achamga salom qiladilar. Bu mumkin emas. İşning bundoq bo'lib ketishiga qarab turmayman. Anlab turinglar, bu hergiz mumkin bo'lmaydigan ish. Nan sadiman nan, o'xshagan nan. Aliya sizlar. Jonkawa. Bu ne? Qachongi jiyamiz endi? Bayxo'jam, sizlar Qazi begimga elchi o'palimi, ha? Bu hergiz mumkin bo'lmaydigan ish. Men bu bozordagi eng go'zal, eng latofatli ayol. Amina nimaga insaf, u ish nima emas.
Qozığı yatlıq bolsa hergiz bo'lmaydi. Shu. Biz pul qaytarmasaqmi bulamda? Ha, shundaq. Men sizlarni makonsiz qo'yamanmi? Yaxshi bo'ldi. Rahmat Bayg'o'jan. Bayg'o'jam, nimaga bunchalik mehr shafqatli ko'p ketdilar? Men azaldan mushundaq mehr shafqatlik. Meni qozi mushundaq qilishga majburlagan. Bu qozi mushundaq saxtipas foydalanishni ko'zlaydi. Amina, hargiz uningga yotliq bo'lmang. Men hergiz uningga yatlıq bo'lmayman. Endi xotirjam bo'ldim. Men ketdim. U qozining o'tkilidan o'talarmi? Men berib qarab boqay. Shu. Shunchalik ishnimi bejaramadilar, ha? Do'konlarni ochqinlar bormi yo'q? Oy, qozi begim. O'zlarini besvaslar. Amina faqat sahraliq to'mpay tarbiyat ko'rmagan. Uni qanday yaratidilar? Sizlarga o'xshash esil kishiga faqat martalik oilaning qizini mos keladi. Kaslar buni yavilib, ochiqlarni besvaslar. Yana Aliya aqlliq. Keling, birdam yenimda o'tiring. Hey! Ishkam, bu yerda odamning yuzini to'kmay qaytib ketish. Aliya bak mezlik puraysiz juma. Sizning teringiz qosh teshidek suzuk ham siliq. Aliya, lavlaringiz xuddi shaptuldek. Men o'ylamay turolmayman. Qozi begim, ikkimiz sharbat ichaylik. O'lgur qozi. Turdi. Ha? Nasirda? Qozi u. Bilaman. O'zini tutib ol. Qozini adablab qo'ygan bormi? Ba. Biz bunda qilaylik. Bo'ldi, meni uzatmanglar. Men o'zim ketalayman, Kim o meni urgan? Meni urishga petin to'mataxin. Ajab ish bu. Mening yerimni yeb oldim. Men qaytiribman. G'alati maxluq. Ben herkes kavuymayım.